kelib o'tirding-ku, o'shunda qaysi ahvol, qaysi holat? Xuddi shunaqa bo'lib ketamiz. Nachilikda xuddi shu narsa, o'sha turishing oyingga nima deding, oyingga nima deding, xuddi o'sha narsa. Adingni oldiga o'tganingda ham shuni kameraga ochilib, bu yoqdan o'tasan, birga chiqib ketasizlar. Faqat kamera bu yoqda turgan bo'lsang, bu yoq orqada sal turasizlar. Tushuntira oldim-a? Ha. O'sha hammasi boyaginda ishlanadi qolgan hammasi. Приготовились, ortaqlar. Feruz? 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 Keling, bu yoqqa masjidda turing.